Barcha o'zbek maqollari bizda. Like va podpiska va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Yonmasa o'tin yomon, yoqolmasa xotin yomon. Yon qo'shnim, jon qo'shnim. Yonidagini 7 yil qidiribdi. Yonni topganda gap yo'q, gapni topganda yor yo'q. Yomg'ir yog'sa to'rag'ay bolasin yashirar, dul yog'sa o'z boshin yashirar. Yong'oq ming yashaydi, archa bilan teng yashaydi. Yong'oq olsang chaqib ol, ip olsang boqib ol. Yorni kamchiligi xush ko'rinadi. Yot uyda yotoq bo'l. Yotgan ilonning boshini qo'zg'atma. Yotdan aytib yuborsang, chetdan aytgan bo'lasan. Yotdan yorug'lik chiqmas, itdan chorug'lik. Yotib yesang tegirmon, yurib yesang majvoz. Yosh kelsa ishga, qari kelsa oshga. Yosh ko'zdan chiqmaydi, yurakdan chiqadi. Yot yaqadan olganda, it etagidan oladi. Yoshlik beboshlik. Yoqasi qolsa ham beqasam. Yoqimlining cho'tiri bo'lmas. Yoshlikning qarzini qaramasdan burun bil. Yoq ichganda yot yaxshi, qon ichganda qarindosh. Yog bo'lmasa chalpak qil, un bo'lmasa patir. Yog yoqqa tomar, mashovaga jiz ham yo'q. Yog'i yo'q, qaymog'i yo'q, choyi qursin. Xayri yo'q, sahovati yo'q, boyi qursin. Yog'ochning bo'shini qurut yeydi. Yog'may o'tgan yomg'irdan o'pkalama. Jalada qolgan yomg'irdan qo'rqmas. Jallob turgan bitgani qallob. Jang o'z joyida kun ko'ra oladi. Jang o'zin bog' aylar, ko'lankasin tog' aylar. Janjalli joyda jangingni ochma. Jafo chekmagan safo qadrini bilmas. Jahl dushman, aql do'st. Jar boshiga yetganda otning boshini tortma. Jibla jibonning es-hushi pashsha tutishda. Jinnining jirtakka tobi yo'q, shogirdning pirtakka. Joy berganga jon ber. Jinnining qasdi nonda. Joyi o'zgargan tovuq ko'p qaqaqlaydi.
Jon akaga jon bormi? Jon bor yerda janjal bor. Jon bor yerda qazo bor.